Assalomu alaykum, azizlar, omonmisizlar? Bugun mana yangi tovarlarimiz bilan, narxlar bilan sizlarni tanishtirib boramiz. Samsung S23 Ultra so'ragan mijozlarim uchun ikkita sim kartali deganligi uchun ikkita sim kartali, bitta sim kartali degani uchun bitta sim kartali, xotirasi 256, 512 talik deganlar uchun ham bor. Narxlarni go'zal narxlarda qilib beramiz. Aloqaga chiqsanglar, S22 Ultralarimiz. Telefonlarimiz korobkaligi ham bor, без korobkaligi ham bor. 21 Ultralarimiz go'zal holatda, qora va silver. S24 Plus telefonlarimiz SIM, eSIM поддержка qiladi. S23 Plus telefonimiz, S22 Plus, 21 Plus, S24larni bitta SIM, bitta eSIM, korobka hujjatli, ikkita sim kartali deganlar uchun ikkita sim kartalilari, S23larimiz ham xuddi shunaqa holatda, корейский deganlar uchun корейский, ikkita sim karta deganlar uchun ikkita sim kartali. S22 telefonlarimiz, S21 telefonlarimiz, S20, S15G, S10 Plus, A55, A54, A25 modellari. iPhone'larga keladigan bo'lsak, 13 Pro Max, 16 Pro, 14 Pro'lar, iPhone 13 Pro'lar, iPhone 14, iPhone 13, 12 Pro, 11, kimga qanaqa modellar kerak bo'lsa, Xudo xohlasa, hammasi bor. Yangi model so'raganlar uchun Samsung A56, 36, 26, 06, Redmi Note 14, 14 Pro, 14C, бюджетный roq model so'raganlar uchun itel telefon firmamizdan telefonlarimiz kelgan. 100 dollardan boshlab, 80 dollar, 100 dollardan boshlab, 1 million so'mdan boshlab yangi telefonlarimiz bor. Kimga qanaqa telefonlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar, O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Sog' bo'linglar, salomat.